Assalomu alaykum, taom uz kanaliga xush kelibsizlar. Men bugun uyda KFC tayyorladim. Qo'l bo'lacha domashniy KFC. Juda ham mazali va shirin qarsildoq bo'lib pishdi. Albatta tayyorlab ko'rmagan bo'lsangiz, shu uslubda tayyorlab ko'rishlaringizni maslahat beraman. Marhamat, tomosha qilinglar. Menga kerakli masalliqlarimiz: kirishki, chips, tuğ oyoqchadan suvda chala pishirib oldim, kartoshka, 2 dona tuxum va sirni qirg'ichdan chiqarib oldim. Azgina chesnok qalamchasi ketadi. 2 dona tuxumni chaqib, uning ustiga chesnogimizni mayda qilib to'g'rab olamiz. Bilasizlar, bu juda ham xushbo'y ta'm bag'ishlaydi. Va qirg'ichdan chiqarilgan sirimizni solib, qalampir kukun solamiz azgina. Bu ham yoqimli ta'm beradi va tuz solamiz tabiga ko'ra. Yaxshilab buni aralashtirib olamiz. Mana endi bunga 1.5 qoshiq un solib, yana ozgina ilab olamiz. Mana qaylasi ham tayyor bo'ldi. Mana bir xilda qilib qo'yiltirib oldik. Endi bunga kukunni tayyorlab olamiz. Tolqon qilib, unga kirishkimizni mayda qilib, uxlig'da maydalab olamiz. Tolqon holiga keltirib, men kirishki chipsdan foydalanganim, bu juda ham oddiy qattiq nondan ko'ra bu juda ham mazasini shirin qiladi. Men sizlarga tavsiya qilaman albatta xuddi shu uslubda tayyorlab ko'rishlaringni. Mana endi chipsimizni ham, chipsimiz yumshoq, qo'lda maydalab chiqsak ham bo'ladi bemalol. Buni kirishkichalik maydalab yormaymiz. Chunki bu o'zi yumshoq, yeganda ham qarsilda holini bilintirib turadi. Mana tayyorlab oldik. Endi buni kirishkini ustiga solib, yaxshilab aralashtirib olamiz ikkalasini ham. Mana tayyor bo'ldi tolqonimiz ham. Mana endi bunga albatta KFC yonida fri bo'ladi. Kartoshka fri, frimizni ham tayyorlab olamiz. 4 dona, 3 dona kartoshka ketadi o'zingizni tabingizga, holingizga ko'ra, odam soniga qarab. Ya'ni fri tayyorlashingiz mumkin. Albatta bu fri tayyorlash juda ham oson va oddiy. Kartoshkalarimizni somoncha shakliga keltirib, to'g'rab chiqamiz. Bir xilda shaklini chiqarib olamiz. Mana bu tayyor bo'ldi kartoshkalarimiz. Endi buni qizib turgan yog'imizga solamiz. Mana tilla rang kirganda kartoshkalarimizni yog'dan ilib olamiz. Mana frimiz ham tayyor bo'ldi, bir xilda bo'lib qizardi. Endi KFC'mizni ham yaxshilab qaylasiga botirib, tolqoniga botirib tayyorlab olamiz. Mana men bunda yog'li sirdan foydalandim. Albatta sizlarga ham shuni tavsiya qilaman. Bu mazasini juda ham shirin qiladi. Albatta yoqimli qiladi. Yoqadi albatta, qo'rqmasdan. Sir ichiga qirg'ichdan chiqarib qo'shishlaring mumkin. Mana xuddi shu holda yana ozgina botirib, tolqonimizga botirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi xuddi shu holda, bir xilda tayyorlab chiqamiz. Mana albatta tayyorlab ko'rmaganlar bu uslubda tayyorlashlaringni maslahat beraman. Albatta yoqadi va qo'rqmasdan masalliqlarini ham xuddi shu holda tayyorlashlaringni tavsiya qilaman. Men bu uslubda 2-3 marta tayyorladim. Albatta tajribadan o'tgan desam ham bo'laveradi. Buni ko'pchilik uy sharoitida har xil uslubda tayyorlaydi. Buni ham domashniy uslubda, xullas turi ham ko'p bo'lsa ham bo'ladi. Haqiqiy baribir KFC'ga o'xshab, 100% o'xshamasa ham, lekin 90% o'xshaydi deb o'ylayman.
mazasiga, lekin gap yo'q. Mana tayyor bo'ldi. Endi buni qizdirgan yog'imizda buni ham xuddi tillarang holiga keltirib qo'yib olamiz. Mana yog'imizga ozgina mana to'lqinlarimiz to'kilib ketadi, chiqsi yo'q. Mana xuddi shu holda qizartirib qo'yib olamiz. Mana kepsimiz ham tayyor bo'ldi. Hammalaringizga yoqimli ishtaha, sog' salomat bo'linglar.